Hamma yashilida ari bor. Ko'rayotganlaridek. Bu tomonda ham mana yashila. Kiyim kiyib oldik. Sog'lig'imiz uchun, ehtiyot bo'lish uchun ehtiyot shart. Mana. Qishda ham keldik bu yoqqa, arilarni ko'rsatdik, bahorda ham keldik. Egalari juda ham yaxshi odamlar, muomalalari ham juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi odamlar. Bu yerda kichkina yashilada ona ari chiqaraman deganlar. Mana tabiat juda ham chiroyliligini qaranglar, aziz do'stlar. Xo'sh, qaranglar. Endi ko'tarilyapti. Arizori qaranglar, chiroyliligini, yam-yashil hamma joy. Bahor baribir chiroyli faslda, aziz do'stlar. Mana. Bu Chirchiqda, Roshada arizorimiz aprelgacha shu turadi, 20larigacha deyaptilar. Undan keyin Sijjakka toqqa olib chiqib ketaman deganlar egalari Ixtiyor aka. Nomerlarini ham hozir aytib o'tib ketaman.